Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishbozlari, buqa ishbozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati Mingbuloq tumani nima uchun teraklarni ko'rsatdi? Bu terak qishlog'i ekan. Hamma yerda terak. Terak qishlog'ida Abrojon akamizni xonadoniga tashrif buyurdik. Bu yerda sotiladigan buqachalar bor, ularni to'liq ma'lumotni beramiz. Akalar laykni bosib qo'yamiz. Bugun 30-aprel haftaning seshanba kuni. Manzil lokatsiyalarini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Adashmasam topib kelaverasiz. Abrojon. Assalomu alaykum. Rahmatjon aka, yaxshi. Sog' bo'lasiz. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Buqachilarimiz keldi mana Qirg'izistondan, shvetlarimiz xudo xolasa. Ko'rsatib qo'yaverasiz holatlarni. Hammasi zo'r xudoning. Yedishdi, sinovda. Yedishdi zo'r aka. Bugun 7 man yetib keldi. Endi sinov oldik qo'ldan kelgancha hammasi yaxshi o'tdi sinovdan. Endi yana bir hafta egalari olsa bemalol sinab olishaveradi xudo xolasa. Hammasi sifat zo'r. Shvetchalarimiz. Yosh oyliklar qanaqa? Yosh oylarga endi ustida bo'lmaganmiz. Taxminan o'sha 5 oy, 6 oy atrofida-da. Hammasi. Lekin bunaqa shoh kattalari ham bor. Ha, endi olingan. 30 danmi endi bilmadim nimadan. Qirg'izchasiga aytganda to'lpoqlar deb yaraganmi shunaqa-da? To'lpoqchalardan. Ha, to'lpoqchalardan. To'lpoqchalardan. Gap yo'q. 5 9 ta ekanda. Soni 9 bosh. Bo'yini ham oz metrlar o'lchab, hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Sog'ligiga demak, yerishtiriga kafolatni beramiz. Ha, yerishtiriga aka kafolatini beramiz. Sinab olishaveradi bir hafta bemalol. O'zi hammasi bir xil shakldagi. Mana 3 ta o'lchab ko'rdim, 97 dan chiqdi. Yana o'lchab ham qo'yaveramiz. Videoga ko'rsatib ham qo'yaverasiz. Metrni bizga qarating. Metrni. Bunaqasigami? Mana. Bo'ldi. 97, 98. Baland qaysi? Balandi mana shundan bag'i mana mana undan yo'g'i 1 metr chiqadi-da 1 plus. Bizga qarating. Ha. Metrni zo'r qilsiz-da? Ha, metrda endi aka. Konsertga bir olgan. Bu ham bir innovatsiya. Qaysi birini o'lchaveray? Mana metr, esma metr. 97 dan 1 plusga olaveradi-da? Xuddi shunaqa. 1 plusga olishaveradi. Mashina bormi dastavkaga? Ha, mashina bor aka, dastavka qilib beramiz. Xo'p, hammasini hech bo'lmaganda bir 3 ta yoki 4 ta oladiganlarga aka O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Qilib beramiz. Mashina endi o'zimizda yo'q u. Boradigan shopir akalar bor, qilib berishadi. Ha, O'zbekiston xohlagan o'chkasiga mashina qilib beramiz. Ha, aka qilib beramiz, hamma joyga xudo xolasa. Endi narxini ayting. Qaytdan narxiga keladigan bo'lsak, birinchisiga hammasini aytaymi? Ayting. Hammasini aka 7.5 dan berishaveradi. 7 million 500 000. 7 million 500 000dan O'zbekiston bo'ylab dastavkasi. Ichida. Ichida dastavka, o'sha aytganimizdek nuqta orqa hammasi ichida aka. Xo'p. Alohida aytingchi, eshitasiz? Alohida. Ash uchalasini aytaymi yo bittani ham qo'shib qo'yaymi? 3 ta mana 97 sm'lik bitta mana 1 plus chiqdi o'zlari ko'rishdi. 4 talasiga bitta narx ekanda. 4 talasiga aka 7 million qanchadan desa 7 million 300 mingdan berishaveradi. So'ramaydigan qilib aytibdan. Yaqin qilib, kamini qilib beraman aytganimga sotmayman, bemalol aloqaga chiqishaveradi. Xo'p, bu tarafchi. Bularga kelsak, bulardagi 70 qancha desam bo'ladi? Ha, bo'pti, ana 7.5 milliondan berishaversin. Mayli ana. Xo'p, 7.5 mi 73 bo'lsa, optimga 7.5 bo'lmaydi ukam. Optimga o'tib beramiz-da, chiroyli qilib o'tib beramiz. Yo'q, hozir 7.5 ga 73 bo'lganda ham optimga bo'lmaydi-da. Men qarang. Kichkinalar pulda beraverasizmi? Hammasini 73 dan. 73 dan. Mana kichkinasi 73 ekan. Ya'ni 7 baho qo'yibsiz, endi tafovutdicha ko'p sezganim yo'q, mollar. Bir-biridan o'taman deydi, mashina ham. Sarig'imiz ham zo'rmas, sarixda. Bastashaveradi. Maslahat berib qolamiz, o'zimiz boqib qo'yamiz sarig'i. Boshqacha novvas bo'ladi-da bunaqa sariqlar. Meg'in 7 300 dan o'tib berasiz, bo'ldi. 7 300 mingdan bo'ldi aka, sizga gapingiz gap. Rahmatjonov kanaldan chiqishdim deysa, o'tib beraman. Xo'p, qancha o'tib berasiz? Dastavkasi ham ichida. Qanchadan? Qancha o'tib berasiz? Danganlik to'ring. Aka, mayda achidasi yo'q. 7 millionga qo'shganga beraveramiz. Ozgina qo'shgan, ko'p emas. 7 millionga qo'shganga beramiz, lekin mayda aka 7 nipasida mol yo'q. 7 million atrofida hammasi. To'g'risini aytaverish kerak. Bo'ldi, endi yetalab qo'yingchi yech. Endi birinchi qo'l aka bizda Qirg'izistondan mol olib kelgani qiziqadiganlar ham bo'lsa, aloqaga chiqishaveradi.
Ma'lumotlarni berib beramiz aka. Qirg'izistonning 1000 so'mi bizga 143 ming bo'lyapti. O'zingiz olib kelasiz. Ha, o'zimiz olib kelamiz. Bu aka Jalolobod shanba kuni bo'ladigan mol bozori bor. O'sha yerdan olingan mana. Ko'ryapsiz buqani. Shanba bo'lsa ancha turibdi-da buguni. Yo'lda sapingni olib qoldi. Yo'lda kelguncha 2 kun. Ha, yo'l chegara azobi bor, shunaqa. Bo'ldi. Tal yo'llar qiyinroq. Lekin bir maslahat berib ketamiz endi. Borgandan keyin bir emlatib qo'ysangiz, maqsadga muvofiq bo'laveradi. Chunki ular qanday holatda, qayerda yurgan, unisiga chiqqan. Bir emlatib qo'ysangiz, farazlarga qarshi emlatib qo'ysangiz, maqsadga muvofiq bo'laveradi. 7 million ustiga yursa ketdi hisoba. 7 millionga ozgina qo'shqanga ketdi aka. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bilan birga. Yo'g'i Qirg'izistonchasiga. Ha. Qirg'izistonchasiga. Gap yo'q. Mana haydaveramiz bemalol. Telefonlarni aytmayinchi. Telefonlarimiz aka 97lik 052 0181, 33lik 479 0181. Xitoylik akalar haligi musofirdagilar barcha-barchasi aloqaga chiqishaveradi. Dastavka qilib uyiga olib borib, gitar aftalar bilan chiroyli qilib olib borib beramiz. Tabriklar bilan, xudo xolasa. Tabriklar bilan lentalarni qilib. Ha, xudo xolasa chiroyli qilib olib borib beramiz aka. Maladiz, omadingiz bo'lsin. Musofirda ko'rayotgan, qayerdan ko'rayotgan bo'lsa ham, akalar bo'lsa aloqa ochib ko'rasiz. Mana shu terak hisobi bo'ladi, qarang. Mahallada eng kami bitta odamni uyida 200 ta terak bor ekanda. Biz aka uni mevaga yaxshiqlar bizdan chiqaradi o'shaning uchun. Ha, shuncha terak qishlog'i ekanda. Ha, teraklar ham ko'p. Mana qarang. Terak kerak bo'lsa ham aloqa ochib ko'rasiz. Terak omma chiqishaveradi. Gap yo'q. Ukam, agar sigir piga zakaz bo'lsa, kattaroq novoslar bo'lsa, aloqa ochib qo'ysa, iloji boricha aka, bohma novoslar kerak bo'lsa ham, olib o'tib beramiz. Yo bo'lmasam o'zlari birga o'tishadi, bilasiz. Olishadi. Endi qiyinchiliklari bor, hamma yo'g'ini tushuntirib qo'yamiz. O'tib bemalol aka yordam beraveraman qo'limdan kelgancha. Keyin YouTube kanalimam bor. O'tib qo'yissa, shunaqa mollardan, Qirg'iziston mol bozorlarini ham ko'rib o'tishaveradi. Ya'ni ko'rishaveradi. Abrorbekov deb yozsa chiqadi, yo bo'lmasam chiqmasa Jalolobod mol bozori deb yozsa ham chiqib keladi. Gapi mana. Eshitdinglarmi? Ukamizning kanaliga o'tib bemalol haqiqatdan shu yerdan olib kelganini o'zi bozorda syomkalari bor ekan. Ha, shundaymi? Ha, xudo xolasa. O'zi bozorga borib chiqargan, endi bozordan syomkadagi sekin yig'ishtirib olib kelgansiz-da. Xuddi shunaqa. Gap yo'q. Ukamizning ishlariga ulkan zafarlar. Ko'rayotgan aka-ukalarda xonadonda shved buqalar to'lib tursin. Kim nimaki niyat qilgan bo'lsa, hamma niyatiga yetsin. Hammaning chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Qolib ketgan ma'lumotlar bo'lsa, ekran ostidagi raqamlarga aloqa chiqib bog'lanishingiz mumkin. Ukamizning kanalini qidirib topolmaganlarga aloqa qilsangiz, o'zi silkasini tashlab beradi, bemalol. Telegramni yozsa, haligi lokatsiyani ham tashlab beraveramiz. Lokatsiyasini o'zi ham tashlab beradi. Xudo xolasa tashlab beramiz. Nechta obunachi bor? Obunachimiz xudo xolasa 2200 tadan o'tib qoldi. Endi sizda bizga ham yetish nasib qilsin. Hammaga shunaqa mollar bog'ishim, hammaga ham nasib qilsin. Gap yo'q. Like turib qo'yaverasizlar. Like arziydi xudo xolasa mollar. Like tekin. Bosib qo'yaverasizlar. Like arziydi. Narxi ham zo'r bo'ldi. Hammaga omad.